va hisoblanadi. Bangkokdagi chempionatda u finalga chiqqan. Olimpiada qatnashchisi hisoblanadi. Asadxo'ja tarkibimizdagi yosh bokschilardan biri, 2001-yilda tug'ilgan. 8-may kuni Farg'onadan. Bo'yi 1.78. Raqibi ham ancha balandligini ko'rib turibmiz. Bu toifa uchun kelasi ham novcha bokschilar. Dastlabki murabbiy Hasanboy Qo'chqorov, hozirda Farruh Qilichev ustozlik qilyapti. Yaxshi kutib olyapti. Asadxo'ja fintlar ishlatishyapti ikkalasi ham. Okazava tabassum bilan haligi endi chiroyli jang qilishga harakat qilyapti. Va Muydinxo'jaev ham qarshi emas bunday o'yinlarga. Kimning o'yini ustun kelishini hozir bilib olamiz. Hoppa, o'tkazib yubordi hozir Asadxo'ja. Normal ekan, hozircha murabbiylar bunga jiddiy e'tibor bermaslikni so'rashyapti. Ulardan iqtibos keltiradigan bo'lsak. Birinchilardan bo'lib esingizda bo'lsa, boks bo'yicha jahon chempionatini boshlab bergan edi o'zbekistonlik bokschilar orasida. Asadxo'ja Muydinxo'jaev hujumlar tashkil etdi Asadxo'ja va endi u ham kulyapti. U ham kulib qo'yapti. Okazava o'tkazib yuborganidan keyin javob qaytaryapti. Yaxshi hujum tashkil etdi Asadxo'ja kombinatsiya yakunlovchi kuchli zarba bilan. So'nggi sekundlarda faollashdi Asadxo'ja bosim qilyapti. Kulyapti-yu Okazava lekin o'tkazib yubordi. Qiziq jang bo'lyapti. Okazava ham qizdirib beryapti lekin. Tan olish kerak, yorqin bokschi ekan, texnikasi bor ekan, tezligi bor ekan. Raqibni ham munosib ekanligini e'tirof etish kerak. O'z bokschimizga muxlislik qilgan holda. Va afsuski, birinchi raundni Okazava 5-0 hisobida olib ketibdi. Hozir o'ylaymizki, vaziyatni o'zgartirishga harakat qiladi Muydinxo'jaev. Yaxshi, 1-2-lar bilan boshlab oldi. Yaxshi. Anaga zarbalar beryapti Okazava. Zo'r o'ng qo'l. Kutyapti. Mana shu Okazava raqibi tashlanishini kutayotgani sezilib turibdi, ko'ryapsiz-a? Qachonki qadam tashlasa Muydinxo'jaev o'sha payt uchib chiqyapti mushtlari. Narsaga e'tibor berish kerak Muydinxo'jaev. Sal harakat bilanmi, ikkita tomonga chayqalib, to'g'ridan to'g'ri bormasligi kerak. Sekin bosimni oshirish kerak Muydinxo'jaev unda vaqt kam. Vaqt Yapon tomonga ishlayapti. Yaxshi. Yaxshi. Murabbiylar ham hujum so'rashyapti.
to'xtamasdan faol tarzda oldinga borishini so'rashyapti. Oh, zo'r. Chap bilan himoyani yorib o'tdi. Muydinxo'jayevning mushti. Doimiy ko'rsatmalar kelyapti burchakdan. 1 daqiqa qoldi. Faollashish kerak, ishlash kerak. Bu raundni olmasak bo'lmaydi. Hammasi to'g'ri. Ammo Okazavadagi footwork to'sqinlik qilyapti. Doim harakatda, ringning 4 tala burchagida aylanib yuribdi. Bitta nuqtada uni topish qiyin bo'lyapti. Bitta nuqtada uni tutib olish qiyin bo'lyapti. Juda ham oyog'i tezkor ekan. Opa, yaxshi, 1-2 zo'r ketidan. Ha, endi xavotir paydo bo'ldi. Yo, yana kulyapti bu. Yaxshilab zarba berib muvozanatdan chiqarmaguncha yuzidagi tabassumini yo'qotib bo'lmas ekan. Lekin zo'r bo'ldi hozir. Oxirida Muydinxo'jayev ikkita kuchli zarba berdi chap qo'lda. Hattoki jurnalistlarimizning asabiga ham tegdi. Okazavani ring bo'ylab yugurib yurishi. Okazavani tutib olish. Endi tavakkal. Muydinxo'ja zarba bor. Panchirlik xususiyati bor. Endi juda bunaqangi farqi yo'q edi, bilmadim. Ha deb bu mavzuda gapirgim kelmayapti-yu. Ayniqsa mana 2-chi raundning 2-chi qismida Muydinxo'jayevning kuchli zarbalari o'tdi. Okazava faqatgina himoyalandi. Ba'zi-ba'zida qarshi zarbalar berib turdi-yu, aktivlik Muydinxo'jayev tomonida bo'ldi. Farqni katta belgilab qo'yishyapti-da nazarimda. Ring burchagida mana o'zbekistonlik jurnalistlar o'zi faol tarzda yoritib borishyapti. Boks futbol boks bo'yicha jahon chempionatiga bir nechta o'zbekistonlik ommaviy axborot vositalari borgan. Yana bosim qilyapti Muydinxo'jayev. Yaqinlashdi. Tanaga endi boshga ko'tarsa ham bo'ladi. Yaxshi chap qo'l zarba o'tdi. Oxirgi daqiqa. Sezilarli emasdi Okazavani mana bu. Shunchaki tashlab qo'yishlari qo'lni. Bunga ball qanchalik to'g'ri yozilishi. Mana bu zarba, mana bu aynan kuch bilan yo'naltirilgan zarba. Masofani qisqartirishga urinyapti Muydinxo'jayev. Yana Okazavadan oyoq harakatlari, aktiv harakatlari. On sekund. Muydinxo'jayev yaqinlashdi.
klinch yuzaga keldi. Bitta oxirgi urinish va bo'ldi. Jang o'z nihoyasiga yetdi. Yaxshi ishladi Asadxo'ja Muydinxo'jayev. In the bout number 363 in the ring A, the winner on points by unanimous decision is the boxer out of the blue corner, Okazawa Sevonrets. Sevonrets Okazawa, King Bosco Lamas Nokulli Kartiapta. Rigby, this is your third and final round. 29-27, 29-28, 2-0.